Do'stlar, Andijon Lacetti Gentra Cobalt qator turibman akalar. Hozir egasi ruxsat bergan hammasini ko'rsataman akalar. Qolganlari qoladi. Iloji yo'q, sizlarga birinchi Gentradan boshladik. 2016-yil ishlab chiqarilgan toychoq do'stlar. GCV svetda. Kraskasi qanaqa edi? Top toza. Petnochi. Riftovkachi. Bitta tirnalgan joyi ham yo'q. Bo'ldi, kelib ko'rib tekshirib ketaverasizlar. Qancha yurgan aka? 180 ming yurgan do'stlar avtomashina. Bu 2000 1 million. Bir do'stlar, ichlarini ham ko'ringlar, holatlarini ko'rinishi. Barlarimiz bor, sidinarisida ichki holat, patolog qismlari, orqa go'sh aytib o'tgandek, tonirovka qilmayapti lekin akamiz. Jannatim onam, hamda davlatim otam. Asosiysi, joy namozlarida jannatim onam, hamda davlatim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirdan turib buyurtma bering. Arab tilidagi Qur'on kitob hamda o'zbekcha tarjimadagi Qur'on kitoblar, Zamzam suvlari, toshli hamda padarchining tasbihlari, shu va shunga o'xshash ajoyib islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kishi uchun bo'lsa, 2 kishilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda va xohlagan shaklingizda ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Do'stlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi-ku, barcha mashinalarni ko'rsatdi-di do'stlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan do'stlar, boshqa mashinalarni carselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin do'stlar. carselon.uz saytiga do'stlar, opisaniyada yozyapsizlar, mana qanaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada do'stlar, silka qoldirganman. Ko'k yozdi do'stlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar do'stlar. U yerda 3 ta til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan do'stlar bor. 100% ishontirib o'taman do'stlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni carselon.uz saytida do'stlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda do'stlar, qanaqa qilib kirish, qayerga yozish, hammasini ko'rsatganman do'stlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar do'stlar. Rahmat hammaga. Aka, motor, hadavoy, korobka. Yurish-turishlari qanaqa? Javobi? Yurish-turishlari zo'r do'stlar. Mashina va narsalarga balonlarimiz ko'rinishi, motorlari ham kam joy-joy deyapti. Muammosi yo'q, telefon qilaverasizlar. Balonlarga ko'rinishlari. Motorda rasvodlar yo'q ekan, hadavoyda joy-joyda. Narxini qancha deyapmiz bo'y aka? 10500 do'stlar, jindek kami bor. Bozor qildimi buni? Nech pul qildi? 10200 qildi. 10200 qildimi? Do'stlar, 10200 qildi, berman. Variantga bering, variantga. Telefon nomeringiz? 93. 443. 53. Ha? 15. Do'stlar, murojaat qilib ketamiz. 2008 aka, qop-qora qora toyirdan deganlarga mana do'stlar, magical budlari bor ekan. Avtomat korobka, koreyski. Bu 2 ekanda. 2 avtomat, 2 euro. Zadniy vid kameralari bor, kraska qanaqa shib? Kraska Kirillovda ozgina bor, Kirillovda bor. Kirillovda ozgina bor bu tomonda do'stlar. Bo'laveradi aka. Yurgani? Yurgani 350 ming. Motor, hadavoy, korobka. Javob, ha, yurish-turishda kamchilik yo'q. Bo'lasi yurish-turishlarda kamchiliklari yo'q. Sidinichi xol, bar, tarpetka, orqa tomon patolog. Stoykalarimiz ko'rinishi tonirovka qilingan koja, 7 da polik. Legendarni Lacetti. Tom, 4 tish ekan aka. Krilachi bo'lmagandi. Krila bo'lmagan ekan. Motorchi aka, 1.8 mi bu? 1.8 motor do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, holatlar, rasvodlar yo'q dedingiz. Rasvodlar yo'q, balonlari ham mana sizlarga. Kumxo balon va yon tomonidan ham ko'rinishlari. Kraskani qancha dedingiz aka? Kraskalari shu nariki videoda bor, kapotda. Mayoqlarda bor. Bo'laveradi aka. Bu bosib qo'yinchi aka, bitta pollarini ko'rsatib qo'y akalarga. Dokumenti joy-joyda, brat. Zadniy vid kameralari bor ekan do'stlar, dokumentlari joy-joyda. Hozir sizlarga ko'rsataman pollarini. Mana. Ye? Malibu diskasi emasmi uni? Yo'q, zapaski. Zapaski. Koreyskilar ki mashina bo'layotganda aka. Mana koreyski yozuvlari bor ekan akalar, o'qiydiganlar bormi? Taiwan tul bunasa bunasa xullas. Вообще прикол bo'lsa kerak ham uni zapaska uniga qo'ysa. Pulichi? 8000 kami bor do'stlar. 8000 do'stlar kami bor. Variantga?
Barterga-chi? Bo'laveradi. Faqat naqdga-ki? Bo'laveradi. Bozor qildimmi bunaki? Ha, 7000 so'radi demadik. 7000 ga berilmadi. Nomeringiz? 93lik 787 17 27. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bo'ldi aka, hozir o'taman. Aka, tinchmisiz? Kanaldan chiqqan kanal aka. Bo'ldi, bo'ldi aka, gap so'zi. Egasi ruxsat bergan chiqaryapmiz. Nechchi dakaylar? 2013 eng oxirgi pokoleniyasidan o'rtoqlar, mana sizlarga oppoqqina Lacetti. Aka, kraska qanaqa? Kapot kirila, yubka, 10 kirila. Kapot kirila, yubka. Mashina tegmagan, balonlarimiz 15 razmerda. Probegi qancha aka? 210 ming yurgan. Motor, adavoy, korobka. Gazga bir hafta bo'lib qo'yganlar. Texnik holatda kamchiliklari yo'q ekan do'stlar. Ana ko'rinishlari holati. Linonim qilamiz bo'ligi bor. Karpetka, sidenya, patolog, konditsioner bratishki ishlaydi demoqda akamiz. Kelib ko'rib obga to'rasizlar. Motorlari qanaqa aka? Adavoy korobkalarchi? Motorlar zo'r ochilmagan. Adavoy korobkalar ham joy-joyda. 1.8 motor gazlari bor do'stlar. Ana sizlarga gidravlika holatlari, ko'rinishlari bemalol murojaat qilaverasizlar hurmatli do'stlar. Hamda avtomashina, patolog, ana pol nima deydi? Balonlarni ham ko'rinishlari va salon qismlari. Nech pul buni narxi aka? 9300 kami bor. Variantga berasiz. Do'stlar, bank qilamiz, 9300 kamini qilib beramiz. Orqa tomoni ham mana sizlarga ko'rinishlari. Qo'yamiz akam, qo'yamiz. Milliy metal sanoat pollari ham mana. Choklar. Ha? Pul dukshida bu aka. Assalomu alaykum. Charchamaysizmi? Qolinglar. Olyaslan tajbizlar. Bu aka nech pul edi bu? 9300 dan o'tib beramiz. Variantga berasizmi? Yo'q, yo'q. Barterchi, barterchi aka. Pul oladi, barter. Do'stlar, barterga bo'laveradi, bankga gaplashamiz. Bozor qancha qildi buni? Deyapman. Aytmaysiz, har doim gidi. Nomingiz? 90li. 547 52 25. Bo'ldi, akam, sog' bo'ling. Hop, yuribmiz aka, davrlarda. Tinchmisiz aka? Assalomu alaykum. Tinchmisiz, sog'ingiz yaxshimi? Ko'rinmaysiz hech. Endi pul ko'payib ketdingiz ham, ha? Bir ishlab keldingiz. Buni qo'yamiz. Oo! Do'stlar, 3-chi paysa, avtomat korobka, 1.8 motor gazlari bor sizlarga. Mana bunaqangi yana bitta legenda. Yili nechidaki? 2009. Kraskasichi? 30% ichiga o'tmagan. 30% ichiga o'tmagan 2009. Motor korobka zo'r. Motor korobkalari zo'r. Yurgani qancha? 264. Kamchilik yo'q, yurishtirishda 264 ming halolim. Do'stlar, balonlarimiz 15 motor 1.8. Konditsionerlar ishlaydi. Konditsioner ishlaydi. Benzin gaz yuraveradi. Ha, benzin gaz yuraveradi. Do'stlar, tonirovka qilingan, metallari yangi, chiqib tushish joylari afshipka, akvaprint, sidenya bar, ichki salon, orqa tomonlarini ham holati. Murojaat qilib aloqaga chiqib ketamiz. Va radnoylar ana sizlarga ko'rinishlari holati. Patologlarni ham ko'rinishlari. Bu balonlarimiz ham mana sizlarga do'stlar. Xo'p, aka. Dokumenti joy-joyda. Hamma dokument ular. Hozir o'tkazasan, hozir genelani. Zapaskasini beramiz. Narxini qancha deyapsiz? 8200 dan do'stlar, kamini qilib tushib beramiz. 3500 pullar bo'lsa, bankka telefon qilib olib ketaverasiz. Pablodan beramiz. Bozor qancha qildi? Qilyapti. Nomeringiz? 93li. 417 3330. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Murojaat qilib olib ketaveramiz. Malibu'ni ham qo'yib qo'ying. Malibu do'stlar 2. Eng oxirgi pozitsiyasi. Yili nechchi buni? 23 salondan chiqqan. 23 tayyor salondan chiqqan radnoylar. Qop qorasidan 7 ni qilib minib yuraman deydigan birodarlarimizga ko'rasizlar. Probeg, probeg do'stlar 0 bo'lsa kerak. Ichlarini ham to'xtanchi bitta ichlarini ko'rsatib qo'ying. Xullas do'stlar, salon mashina ideal holatda. Ideal, ideal. Mana bunaqangi patsalofan turibdi. Nechchi pul buni narxi aka? Toychoqdan narxi qancha? 12 mingdan tushib beramiz. 12 ming do'stlar, kami bor. Gentradan ham arzon sizlarga Malibu 2. Banki bor. Bankda 335 million puli bor do'stlar. 4 yilga uzib yuborishga gaplashaveramiz. Bir oy to'langan. Gap yo'q. Nomeringiz hozirga? 34. Fortuna o'sha bank ham yo boshqa bankmi? Bu Infin. Infin bankdan chiqqan do'stlar. Xohlang buni oling aka. Xohlang buni oling. Muammosi yo'q, bemalol murojaat qilib olib ketaverasiz. Sog' bo'ling boy aka. Kobalati do'stlar, pozitsiya 2. 2014-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Nima deysiz? Qaymog'ingizmi?
Kraska qanaqa? Kapotda bor do'stlar, krilada bor. Yurgani qancha buni? 214 000 yurgan do'stlar, murojaat qilib olib ketasizlar. Xo'p. Yaxshi, aka. Balonlarimiz Champion o'zini zavodskoy baloni. Motor hadavoy. Korobka. Yurish turishda kamchilik yo'q. Yurish turishda kamchiliklar yo'q do'stlar, minadi. Ana sizlarga motorlarimizni holati. Bo'laveradi. Nech pul deyapsiz buni? 9200 do'stlar kami bor akalar. Bagaj ochiladimi? Mana aka orqa tomonlarining ham ko'rinishi, gaz pas ham yo'q bor. Choklarini ko'ryapsizlar. Chap tomonlar ham holat ko'rinishlari. Boy aka narxini 9200 deyapsi. Variantga berasizmi? Bank bo'ladi, yetib. Bank bo'ladi. Barterchi. Bor. Leboy mashina, aka. Leboy mashina. Gap so'z yo'q do'stlar, murojaat qilib aloqaga chiqib qo'yib ketasiz. 90 547 52 25 90. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Tinch bo'ling. 1.6 mi bu? 1.6 motormi? 2006 yil ishlab chiqarilgan do'stlar, 1.6 motor mana. So'ragandinglar akalar, talablarga binoan. Kraska qanaqa, aka? Eshikni tagida jindek bor do'stlar. Balonlarimiz sanaslarga ko'rinishlari holati, magical pultlari bor, radnoylar, avtomashina salon qismlari, sanaslarga salonlarimiz. Akvaprint, tavshibka, chexol, bar, tarpetka, ichki salon, orqa tomon, patolog, stoykalarimiz deganlarga birodarlar. Boyka probegim. 240. Motor, hadavoy, korobka. Javob, ha, yurish turishiga. Qayerdagi mashina? Baxtobod, o'z nomingizdami? Ha. Nech pul deyapsiz buni? 7000. Mana choklari, ko'rinishlari holati. Va do'stlar, bu tomondan ham ko'rinishi holati. Yurgani qancha dedingiz? 240. 7400 kami bor, 2006. 2006. 2006, birodarlar, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Turgan ekan mashinaga. Variantga berasizmi? Yo'q, naqdga. Naqdga. 7 nafasga berasiz. Yo'q. 7-ga beraverasiz. 7-ga beraverasiz. Nomeringiz? 93-lik 568 8089. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Murojaat qilib do'stlar olib ketamiz, telefon qilib olasizlar. Nechchi yili? 12. Kraskasichi? 2 ta. Yurganichi? 306 000 yurgan do'stlar, ikkita joyda petnosi bor ekan xolos. Akamiz aytishi bo'yicha motorlarimiz 1.8, gazlari bor do'stlar. Mana bunaqangi gidravlikalari holati. Motor, hadavoy, korobka. Javob aka, yurish turishda kamchiliklar yo'q. Ishlari, mana sizlarga ko'rinish. O'zlar nomingizlarda mashina? Yo'q. Boy aka, bagajini bosib qo'ying. Grenlander balon do'stlar. Orqa tomonlarini ham mana sizlarga ko'rinishi. Xo'p, zapaska qani? Bor. Bora, uydan olib beramiz. Bo'laveradi. Qancha aka narxi? 9000 jindek kami bor. Xo'p, hurmatli do'stlar, 9000 jindek kamini qilib beramiz. Murojaat qila olasizlar. Variantga bering shuni. 4000 puli bo'lsa kerak. Necha oyga berasiz? 1 yilga davr beraman. Ux, Andijon, Namangan, Farg'ona, To'lkanjonmi? 4000 ga sizlarga Lacetti do'stlar. 3 oy emas, 5 oy emas, 6 oy emas. Rasmana 12 oyga, 1 yilga bir achishga beraveraman deyapti, telefon qila olasizlar. 4000 bersa, aka qarang. Premierni nech puldan oyga tushar? 10000 tepasiga beramiz. 10000 tepasiga beramiz. 10.5 lar. 10000 desak ham, bir 6000 qolyapti ekanda shunda. 10.5 larga beramiz. 10.5 larga beramiz. 10.5 larga bo'lsa, 12 oyga hozir 4000 berib turdi do'stlar, keyin yana bir 300 dollardan tushayotganda murojaat qilib olib ketaverasizlar. Ayting nomeringiz. 90-lik. 626 0105. Bo'ldi, sog' bo'ling. Tushundi. Nech pul qopdi? Aytmasdim. Pulini ham aytma. 7800 ga. Yili nechchi degan aka? 11. Zo'ri va 2011 7800 ga sotiladi do'stlar. Garochi 3. Bu avtomat korobka mexanika qilgan shekilli menimcha. Yana bilmadim do'stlar. Xullas baraka bo'pti. Qisqasi o'sha bizga ne interesni. Prosta sizlar olayotgansizlar-ku. Shuning uchun bir qator bilib qo'yinglar narxini deyapman xolos. 2013 300 000 yurgan tomdan pastga kraska do'stlar. Avtomashina, mana sizlarga balonlarimiz ko'rinishi, 1.8 motor holatlari. Aka, motor, hadavoy, korobka? Hadavoyda
Hadavoyda jindi ishi bor, atak motorlari korobkasi joy-joyda, gap so'z yo'q, sizlarni ham ko'ryapsizlar, holati, ko'rinishlari, dokumenti joy-joyda. Narxini qancha deyapsiz? Mana aka, orqa tomonlarini ham ko'rinishlari, holati. Lasetti. Puluchi. 8000 do'stlar kam bor. Variant kelib berasizmi? Variant kelib 4-5 ming bo'lsa chiqadi. 1 yilga. Bo'lmasa bankka. Bo'lmasa bankka. Bo'laveradi. Oqingizlar nechchi? Oqimiz 11, 3 ta detallik kraskasi bor, 350 100ga. 11-inchi. Puli? Puli bu ham 8000 kam. Uni ham 4000 puli borga chiqarib berasiz, variantga. Bankka chiqadi asosan ular. Ha? Variantga bankka chiqadi. Mana u lekin variantga chiqadi. Variantga bunisi ham chiqaroq, unisini ko'proq bankga qilsak zo'r bo'lar deyapti. 4000, 4000. Nexia ham mana birachi kerak, berib yuboraman. Yili nechchi buni? Yili 15 100 ming yurgan. Toza. Kraskasi toza 2015 100 ming yurgan 1.6 do'stlar, luks konditsioner. Full variantidan do'stlar. Petno yo'qmi? Oldi kirillardan bir qarashdan ikkisi petno. Mana shu yerda bolaga darvoza yopilib ketgan, mana shuncha. Darvoza qisib qo'ygan. Bo'ldi, gap so'zi yo'q. Naqdga qancha bu? Naqdga ikkisi hozir 7000 berishyapti. Variant kaç? Bunun varianti kelisi burası, pul köprü olsa. Nömeri zaten. 97'li. 065-0201. Dostlar 7000'e verilmemiz 2015 topta 100.000 yürgen Nexia. 4'ünç bayısı bu aşağı hemen fullu. Bu dostlar 8000 kem var, Nargen 8000 kem var. 4000 pulu borga variantga bank yaplaşamiz. Nargini köprü variant, bank habersi zor bulardı yaptı. Hazırlı numaraya telefon kılıp opki taslara gelir. 2009 kraskası kanakı. 30% 30% kraska bor, bir 8 motor yurgani chi? Yurgani 5600. 560 mingmi? 560 ming yurgan do'stlar, tanir ofqat qiling-a. Avtomashina. Mana sizlarga ko'rinishi holati. Yurish turishda kamchilik yo'q-a? Motor, adavoy, korobka. 215 ming. Narxini qancha deyapsiz buni, aka? 7.5 kami bor. Variantga berasiz. 3000 puli borga kelishib beraman. Vuh. Eng arzon variant mana do'stlar. Necha oyga berasiz 3000 puli borga? 2 yilga beraman. 2 yilga. Ana do'stlar, 2 yilga 3000 puli borga variantga 7.5 ming kam bor naqdga. Nomeringiz? 97 39 3100. Bozor qancha qildi buni? 69.4. Bo'ldi aka, bozoringiz bersa. Nexia puli yili qanaqa? Nexia 2009 5800 214 ming yurgan mashinani bitta ham kaltig'i yo'q, 4000 puli borga 3 yilga variantga. Ana, akalar, 4000 puli borga 3 yilga Nexia, 3000 puli borga 2 yilga Lacetti. Yana nima qilib beraylik akalar? Minib ketinglar. Nomer hozirga telefon qilib olib ketaverasizlar. Sog' bo'ling aka. Noylar, bugun Anjon mashina bozoriga hozir inomarkalar qatorida turibman. Qo'ldan kelgancha, egalar ruxsat bergancha o'rtoqlar sizlarga inomarkalarni ko'rsataman. Devona, xudo xolasa aralashtirmayman akalar, oraga qo'shilishmasak akalar. Xullas, birinchisi Mazda. Necha deysiz akilini? 2008. Kraskalari yurganichi? 360 ming yurgan do'stlar, kraskasi 30% bor avtomashina. Mana sizlarga ko'rinishi. Chiroyli akalar, qaranglar, tashqi ko'rinishini umuman boshqacha hozir manosini yopib qo'yaylik akalar. Qani endi rasmi mushka ochiq bo'lsa, arzon inomarkalarni olib kel, haydab yursang. Ha. Toychoqni qaranglar, toychoq turishini kishnayapti. Xullas 30% kraskasi bor, 368 ming yurgan, 2008-yil ishlab chiqarilgan Mazda, 4 ta sakka diskalari bor avtomashina, mana yon tomonlaridan ham o'ta go'zal, dizayni ham umuman boshqacha. Matlarini ham qaranglar, bunday keltirib qo'ygan. Balonlari do'stlar Kumho, ko'rayotgan bo'lsangiz, necha? 17 razmer diskalari bilan do'stlar, Magical pultlari bor. Salon, vashi gektar salon. Ko'rayotgan bo'lsangiz, holatlari bu tomondan ham o'z zavodskiy chexollari, kuja o'rtoqlar hamda avtomashina anaslarga rullari. Aka, kruz kontrollari ham bor-a buni? Magnitofon, torpedka do'stlar, bar, o'sha aytib o'tgandek avtomat korobka. Mana, old tomonlarining ko'rinishi. Katalogari ham bo'ladi. Aka, qayerdiki bu? Shahardiki. Motor, hadavoy, korobka. Joy-joyda. Qarang, hozir masalan qiziqayotganlar bo'lsa, olgandan keyin zatchasi polibomi qiziqdi. Qanaqa muammo emasmi? Yesi, jo do'sti yaqin, Tars Qirg'izistondan-a. Qirg'izistondan olib o'tib qo'ydi. Xullas, do'stlar, mana akamiz minib yuribdi-kan. Ukam muammosi yo'q, zatchasdan deyapti, texnik holati ham muammo. Motor nechchi bu, aka? Motori nechchi?
İkili motor dostlar beni olur ha. Lassetti, pasettiler. Görekken bu sefer hafta maşinanın oğlatı. Ana kadar. Yapsız yok. Yazıyor mu bunu? Neşteçi yaptı benzin. Benzin dostlar 10 ticadı. Benzin güradı. Suruşturma adiz mi gazdı? Koyuştu. Koysa bo'ladi, muammo emas. Olgandan keyin gazini qo'yib, gazini bosib yuraverasiz orqa tomonlari ham ana do'stlarga. Bu Mazda 6 ekanda. 6. Qani bitta bagajlarini ko'raylik. Orqalarini ham ko'rayotgan bo'lsalar do'stlar, vidlari normalli. Xullas kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Xo'p, aytinmasam. Mana akar orqa bagaji. Hey, mali bu birni singari gektar ekan. Ko'rayotgan bo'lsalar, narx qancha ke buni? 10.500 kamini qilib beramiz. Variantki. Nechul puli borga? 10.500. Ye, onasini yemsin. 4000 puli borga biratishga berib yuboraman deyapti. 4000 puli borga akalar variantki. Necha joyga beramiz aka? 1 yilgacha. Faqat vodiygami yo Liboy viloyatmi? Andijon, Namangan, Farg'ona do'stlar, Qo'qon. Endi Qo'qon adelni aytmasak bo'lmaydi. Xullas murojaat qilasizlar. Bozor naqdga qancha qildi? Nomer 90li 770 0038 90li 770 0098 dedingizmi aka? 2085 bo'ldi. Murojaat qilamiz. 4000 puli borga kelsanglar mana sizlarga Mazda 6 Inamarichkani mindirib yuboraman. Jigarlar kelaverasizlar. 2016. Narxlari nima deyapti narxlar do'stlar? $2400 yili 2014. Bu do'stlar GM emas. Bu radnoylar Forza. Bu ham Inamarkaga kiradi. Bankda puli bor, oxirida ko'rsataman sizlarga ko'rinishlari. 2014 kraska kaltay qanaqa? Yurishtirishchi. Javobmi? Zo'r-zo'r, hamisha zo'r klasslarda bosinglar akalar. 14 razmer balon. Tortib qo'yanchi bir balon, nimasini ko'raychi motorlarini. Texnik holatda kamchiliklari yo'q. Aka Inamarka olyapman hozir. Keyin. Mana do'stlar, ko'rinishlari, holati, bu tomondan ham ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilaverasiz akajonlarim. Bankni oxirida tushuntiraman. Texnik holatda kamchiligi yo'q ekan. Probegi qancha buni? 260. Ha? 260 ming yurgan do'stlar. Ichlarini ko'ringlar va stoykalarini holati, orqa tomon, patolok ko'rinishlari, eshiklarimiz ham nasl. Polni. Texnik holatda kamchilik yo'q. Dokumentlari joy-joyda. Dokumentlari qilich, texnik holatda kamchiliklari yo'q bo'lsa, mana sizlarga ko'rinishlari holati. Xo'p, bemalol murojaat qilib olib ketamiz do'stlar. Eh, bratlar, bratlar, Mahmudjon sizlarga nimalarni ko'rsatmaydi akalar? $2400 sizlarga Inamarka mindirib yuboryapmiz men yerda. Bankini o'zlar uzib yurasizlar. Necha oyga necha puldan to'laydi? 18 oyga olingan, 2 oy to'langan, 16 oy qolgan. 2,566,000 so'mdan. Nomer. Har oyi. Nomerim 99li 328 71 77. Bo'laverar, boy aka. Bo'ldi, eshitdinglarmi? To'lka kunduzda. Do'stlar, 2400 dan tushib berasiz. 2400 dan tushib berasiz. 2400 dan ham tushib beraman, deyapdi do'stlar, mana. Ha, ochib ko'ring. Bu do'stlar 4000 dan o'tib beraman deyapti, xullas yomon bo'lyapti, kelaverasiz. Bu Lada. Bu 2112 do'stlar. Lada legenda deganlari shu bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lsalar 2002-yil ishlab chiqarilgan. Balonlar 10 ming shaklik, o'zi ham holati. Bo'yicha texnik holat qanaqa? Orqalar bo'yiga naqsh soldingizmi? Ha, orqalar bo'yadi. Orqalar bo'yiga do'stlar, almashtirish kerak, naqsh solib qo'yibdi akamiz. Oldi, orqa, yon bosh. Mashina nima kamchilik bor? Kamchilik benzin xolos. Benzin. Atak oladi mina. Nechta ichyapti bu? Yo'q, 7 ta 8 ta o'xida. Spark singari ekanda, Sparkdan sal ko'proq ekan. 80 ni ham tanlamayapti. Ana nima qilmadingizmi? Gazni bir surishtirmadingizmi? Bo'lsa kerak o'rnatsa? 2002 yo, ondasi bo'ladi lekin. 2000 ni pastiga mumkin emasda? 2002 ga mumkin bo'lsa kerak. Mana. Do'stlar, ko'rinishlari ham. Pul ko'p qiziqmadim deb qo'ying. Rullar ham ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bunaqangi Porsche dizaynida o'rtoqlar, avtomashina ichki salonlari, holati, patolok qismlari, kelaverasizlar radnoylar. Texnik holati aka. Motor. Adavoy, korobka, javobi. 1.8 mi? Gap yo'q. Mana do'stlar, 1.8 motor ekan. Rasxoti biratishga yo'q deyapti, muammo emas, kelaverasizlar. Bir kelishtirib bering bir Inamarkalar mineylik endi bir davrilarda aka narxi.
Xiaomi'de yapacağız. Xiaomi'de biraz. Variant kaç? Variant ki onun adı Xiaomi kulu boyu 6 ay geçe gelişe. 6 ay geçe dostlar gelişe öğrenmez. Müracaat kılıyor aslında. Bir yarı min kulu boyu geldi. Ne oldu? Bozor kanca kıldı? Bozor 2 ay min nakt kıldı. Vermediniz. 2500 dolar dostlar nakt etti. Verilmedi. Müracaat kılaslar. Ne oldu? 90 öyle. 573 08 00. Vallahi ki. Hop yanında dostlar Toyota mı bu? Kimden sizden mi bu? Vallahi ki. Nece misiniz? Hop dostlar Toyota mana buna kanka saka diskeleri bilan ko'rayotgan bo'lsizlar. Qayerdiki mashina aka? Anjon Boqshamol. Boqshamol sezdirib yurasiz aganda. Yili nechchi buni? 92. Kaltaylari qanaqa? Idora yo'q. Idora yo'q, ha? Yurish-turishda kamchiliklari yo'q. Qarang. Birinchi o'rinda zapchasi. Motorda agregat bosilgan. Hada, oching, hadavoy, padavoylarichi, aka, hammasi Nexia'nikimi? Nexia bilan do'stlar zapchaslari bir xil. Mana sizlarga Sons gibrid motor, haqiqatan bir xil ekan. Gaziz propan mi ekan? Propan. Hidi chiqmayaptimi? Yo'q. Hidi chiqmayapti do'stlar. Mana sizlarga ko'rinishlari, motorda rasxodlar. Yo'q. Hadavoy korobka. Tiniq, yurish-turishda kamchilik yo'q. Balonlarımız ham mana sizlarga ko'rinishlari do'stlar. Tonirovka qilingan avtomashina va bu tomondan chiqib tushish joylari, ko'rinishi, katalog qismlari. Va balonlarimiz ukamning yerlariga, balonlari. Bunga kapotni ham ochib yuboraymi? Tanishina bosing orqa kapotni. Mana salonni qaranglar, salon ham anchagina keng do'stlar. 92-yil dedingiz-a? Lekin holati yiliga nisbatan yaxshi ekan. Ishlari ham pokiza demoqchi bo'lganim. Shpakrovka hech qayer diyor. Kiraski shunday yengil tashlanadi. Bo'laveradi. Mana bu. Tak, orqaga bir tur qop un sug'oradi aka. 6ta. 6ta sug'ami? Yuklab ham ko'rganmisiz? 8ta ham yuklab o'rgandirsiz-a? Bo'lsa yuklayman. Bo'laveradi. Xullas, akalar, Innomarka. Pulidan gapiring, boy aka. 3,5 mingdan ozgina o'tib beramiz. Ate, maqtasam, ozgina deb olganingiz, qarang, ko'pgina o'tib beravering. Ha? 3 pasta berasizmi? Variant chaki. Pul kerak, pul menga ham kerak endi, nima qilamiz endi? Xullas do'stlar, kelaverasizlar, arzonroq qilib beraman ukam deyapti, o'zimizni boqsham oldi mashinasi ekan. Bitta joyda shpaklovkasi yo'q ekan, ustiga yengil sepilgan ekan. Lekin tan olish kerak, ishlari anchagina pokiza ozoda ekan. Mana oldilarini ham ko'ryapsiz. 92 bo'lsa o'rtoqlar nechiga kiryapti? 30 dan oshibdi-da, o'sha 31 ga kiribdi-da. 31 yashar o'pti. Nomeringiz? 97li 273 66 67. Bozor qancha qildi buni aka? Endi chiqdi. Bo'ldi aka. Qilgan bo'lsa ham aytmayman deb qo'ying. Bo'laveradi aka, sog' bo'ling. Pul kerak, naqdga sotamiz, to'lki jigarlar. Nima marka? Kia. Bu Kia nima aka? Credos, Claros deyorsiz. Ikkinchi nomi ham bor. Kia Claros, ha? Kia Claros. Yili nechchi buni? 97-yil ishlab chiqarilgan do'stlar, yana bitta Innomarka. Motor necha ke? 2lik, 2 abyom. Motor 2 abyom do'stlar. Abyezlari ham bor. Gap yo'q. Mana do'stlar, 97-yilgi mashinada abyez do'stlar. Sizlarda GM-lar 2023 Gentra bo'lsa, abyezi yo'q. Katori 17 ming turadigan narxi. Mana balonlarimiz do'stlar, 16 razmerdan 4 ta akalar. Yon boshlari, kraskasini qanaqa dedingiz? Kraskasi pitno bor orqada. Qolgan joyi tozami? Hazlashmang. 97-yil. Mendan ham katta kraskasi toza do'stlar, bitta petnosi bor. Mana avtomashina ichlarini ham holatlari, avtomat korobka, radnoylar. Aka, qayerdagi mashina? Qanchadan beri minasiz? Nima sotyapsiz? Gazi bor ekan-a? Zapchasi qanaqa aka buni, zapchasi? O'zimizda o'shdan olib bitsa bo'laveradi. Do'stlar, Qirg'izistonga ham o'tish anchagina yengillab qolgan xabarlar bor. Zapchasini ana shu yerdan olaverasizlar. Atak bular zapchasi ancha munchaga o'lmasa ham kerak. Aka, nima bo'lsa ham Innomarka. 75 ta temir gaz balonlari. Qancha yuryapti aka ashinga? 250 km yuryapti. Yaxshi. Zapaskalarimiz bor. Zo'r yuryapti ekan 250 km akalar. Yo'q. Ko'rinishi. Qani bir joyi yo'q mana. Xohlagancha ko'rsin. Zo'r, zo'r. Ustasiga bor, ustasiga bor. Qayerdan oldingiz aka buni? Mana shu yerdan o'sha mahalla. O'zimiz Andijondan, mana shu bozordan. Yaxshi mingan ekan, siz ham yaxshi mingibsiz lekin. Bo'laveradi aka, endi qimmat narx aytmang, arzonroq ayting, necha pul deyapsiz? 5000 kam bor. 5000 kam bor. Variant qachi? Variantini puliga qarab berishaveramiz. Bo'laveradi. O'zingiz qanchaga oldingiz? 3200 ga olganman. Yo'q, nima 5000 deyapsiz? Sarflab qo'ydim-da men. Ha, sarfladingiz. Sarfladim. Bo'laveradi. Do'stlar, xullas, ustamisiz?
Aşinga yaqin. Ha. Bo'laveradi. Hurmatli vatandoshlar, telefon qilaverasizlar, 5000 ozgina kamini qilib beraman deyapti. Kelasiz, ko'rasiz, haydaysiz, yo'qsa olasiz. Birov-birov majburlashuv jiganlar. Ularni so'zga o'xshadi. Orqa ham joy bo'lakchagan, lekin orqa ham oldiga o'xshab ketadi ekan. Orqa oldini bilib bo'lmaydi ekan. Ular telefon qilaverasiz. Bozor qancha qilib? 4600 ga so'rashuvdi. 4600 ga bermadingiz. Telefon nomeriz 88lik 1831 1978. Bo'laveradi. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Uchi bo'yki. Ahmadjon desiz chiqa. Lada Kalini. Bu do'stlar Lada Kalini ekan, 2007-yil ishlab chiqarilgan. Mana oldilarini ham ko'ryapsizlar, radnolab. Xo'p, aka, gidravlikasi bormi buni? Bor. Bor. Kraskasi qanaqa dedingiz? Toza. Motorlari qanaqa? Kamchilik yo'q mashinada. Do'stlar, mashinada kamchiliklar yo'q, rasotlar yo'q. Salonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishi. Salon 196000. Qancha? 196000. O'zinikimi? 196000 yurgan do'stlar, tonirovka qilingan. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishlari holatlari. Qatorlarimiz ham ko'rinishlari holati, tonirovka qilingan chok qismlari, zapas balon do'stlar, temir metan choklari. Xullas mashinchani opa, kelasiz ko'rib. Kamchilik yo'q aka mashinada? Nechi pul deyapsiz buni? 4000 kam bor, kelishtirib beramiz. 4000 akalar kami bor. Variantga bering. 2200 puli borga, yo'ni kelishamiz. Kerakimizga 2200. Do'stlar, variantini maslahat qilaveramiz, 2200 puliz bo'lsa, qolganini telefon qilaverasiz. Bozor qancha qildi aka? Endi ochildi bozor, hali savdo ham ulgurmadi. Bo'lmaydiz. 93'li 251 70.4. Yalla aka, bozoringiz bo'lsin. Ko'chi bu. Nechi yil aka? 2007. Kraskachi. Bu Mahmudjon aka. 25% bor kraskasi. 2007 25% kraskasi bor do'stlar, avtomashina. Qani aka? Ochinchi. Adola ponni qilingan. Javob aka, yurish turishiga kamchiliklar yo'q. Muammosi yo'q do'stlar, ko'rasizlar. Hamma yo'g'i, balonlarimiz ham ko'ryapsizlar. Ya, yurganichi bo'y aka buni. 2000 bo'ldi. Mana do'stlar, ichlarini ham, holatlari, ko'rinishlari, orqa tomon, patolog. Ho'p, aka, nimani oldi turgan? Nima ikkita to'r burchi, to'r burchi kinopka. Ona nima turibdi-mi? Skorsta olti turibdi. Ha, u endi sizning sidiyoni, bu sizning smediyoni buni. Ha, narigini ham turibdi, demoqchi bo'lgan sizning smedimi bulardan? Yo'q. Do'stlar, bularda qo'yilmagan ekan, lekin ba'zi bir turlarida xuddi shuni, Ladani bor ekan deyapti akamiz. Qarochi kelaverasizlar. Qani aka, gazlari bor, orqa tomonlari ham mana ko'rinishlari. 32 ga dan ruxsati bor gazda. Bo'laveradi. Narxini qancha dedik? 2600. Vatandoshlar, 3600 kamana qilib beramiz, murojaat qilaverasizlar. Bozor qancha qildi? Hozir javobdabi. Men sizga 3200 qo'yaman. Nomi 99 91 02 00. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz, hurmatli vatandoshlar. Gap yo'q. Qaysi? Qildimi hozir? Ha, boshqami? 2008 kraskalari qanaqa buni? Oldi petno bor xolos, toza. Oldi petnosi bor xolos. Yurganichi aka? 200 ming yurgan do'stlar, ko'ringlar. Bu tomonlardan ham ko'rinishi. Motor 2 abyonmi? 16. Hadavoy, korobka, dokumentlar joy-joyda. Hamma yo'g'i, hurmatli vatandoshlar. Joy-joyda 65 talik metan. Ichlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Orqa tomondan patolog qismlari, stokerimiz bo'lsa, hamda avtomashinaning bu tomonidan mana chiqib tushish joylari. Kaltagi yo'q. Yurish turishda kamchiligi yo'q. Bo'laveradi va do'stlar mana tomonidan ham qozonlari ko'rinishlar. Narxi qancha bunaki? 4200 kami bor. 4200 kami bor. Variant yo'llari, barter yo'llari. Do'stlar, faqat naqdga telefon qilaverasizlar. Bozor qancha qildi? Bozor 3400 kerak. Nomingiz? 95lik 001 33 75. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Radnolar murojaat qilar. Xo'p, do'stlar, Matiz bor. Variantga beramiz, variantga. Akalar, yili nechchi buni aka? Kraskasichi? 30% bor, old orqasi pechat, 2009-yil ishlab chiqarilgan Matiz do'stlar, bu ham uje legenda bo'lib qoldi. Mana, yurgani qancha aka buni? 90000. 65 talik temir gazi bor, 90000 yurgan. O'zinikimi priboru? Mana
Maşini olgan mı? Maşini olgan mı? Bolora, neç pul bol işgeri hake bu inge? 2000 pul olsa 10 ay geçe yaklaşı olan. 12 tevlayetke beri orası mı? Vodiyge beri anız. Fakat Vodiyge dostlar, benim ol telefon kulu orası 2000 pul borgu 6 ay geçe yaklaşamız. Nahtke kança? 4.5 min kemi bor nahtke. Bolora adı. Bozor kança kaldı bunu? 4000'e tırıkçılıkken orta proşlar soru yaptık ya. Telefon numarız? 94'lü. 107'te? 08.00. Klaslar basıyorlar. Malumatlar. Best soru genlerge. Radnoylar 2006 yılı işlep çıkarılgen. Hafta maşine stalnoy suyette. Kraske? Hana kake kraske? Özler hayda birgen maşine. Dehkonlu maşinası dostlar. Kraskeler eşikde barukem demokta. Motor aka hadavoy. Korobka. Gazi qani buni? Gazi yo'q, benzin. Gazi yo'q, benzin do'stlar. Rasxodlari yo'q motorda ham. Balonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishlari holati, avtomashina tonirovkalar qilingan, chiqib tushish joylari linonim qilamiz, poliga bor, stokerini ham ko'ryapsizlar va ana sizlarga ko'rinishlari. Ichki holat, orqa tomon, patolog, eshiklarimiz ham mana bu yerda. Ko'rinishlari murojaat qilaverasizlar, hamda avtomashina bu tomondan ham chiqib tushish joylari holati. Xo'p, bemalol murojaat qilib olib ketsanglar bo'ladi do'stlar. Boy aka, necha pul deyapsizlar buni? 3800 kami bor. Variant kachi? Do'stlar, faqat naqdki ekan. Bo'laveradi. Mana orqa tomon qozonlarini ham ko'rinishlari, bu tomondan ham do'stlar, choklari, chap tomondan ichki salon va bu holatlar. Bemalol murojaat qilib olib ketsanglar bo'laveradi. Bozor qildimi? Variant Bartel Bank. Qaysi birini beramiz? Bankni beraveramiz. Variant kachi iloji yo'qmi? Nech buldingiz o'z narxidanki? 3800 do'stlar kam bor o'zlarini egalaridan. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Nomeringiz aka? 99. 431 89 96. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Murojaat qilib olib ketinglar akalar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan Matizdan boshladim. Hech chiqarmadim. Akalar, ancha olib ketdim Matiz qo'ymaganimga. Bugun bir yangilik qilay. Yangi video yangisi bilan 2017. 17 aka bu? Kraskasi tozami? Mashkirlarda do'stlar, kraskasi bor. Yurgani qancha bunaki? 260 ming balon. Ha, 160 ming balonlarimiz do'stlar, 13. Pozitsiya MX-mi yo BS-mi? Best Lux konditsioner do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomashina holati, ko'rinishi, shoxlari ham aka original, mokris svet, sizlar so'ragandek. Dokumentlar joy-joyda. Yurish-turish qanaqa? Motor, hadavoy. Kamchilik yo'q mashinada aka? Xudolasa ham yo'q, zo'r do'stlar. Yangi kamchiligi yo'q. Mana motorlarimiz, gazlari bor, aytgandek konditsionerlar, gidrolika, akkumulyator holatlari. Qayerdagi mashina? Shahardagi? Andijon shahar do'stlar. 17. Anchadan beri bozorga chiqmadi bu mokri svet 17. Mana bugun chiqib qopti. Eshiklarni ko'ryapsizmi yopilishini? Xo'p, temir metal 65 talik. Akalar, ana choklari orqa tomon. Mashina endi yiliga yarasha 2017 bo'lgandan keyin. Narxini qancha deyapsiz aka? 6800. 6800 kami bor. Evet, variant kaçı? Fakat ne yaptı ki? Rahmet eyle, bozor kıldı mı bunu? Ne şey yaptı ya? Nömeriz. 91'li, 499, 25, 15. Valla ki, bozor izi versin. Sağ ol olayım. Ne için blok etti bu? Kaçıydı? 15. 15. Keyingisi do'stlar, ko'ringlar da, hozir 17 ni ko'rsatdim, bitta yana bitta oppoq bu do'stlar. 2015 ekan avtomashina, Ravon kalpalari bilan 4 ta 13 balon o'zini ko'rtoqlar. Kraskasi qanaqa aka buni? 5-larda 1-30% bor, oldilarida yo'q. 20% 30% do'stlar, 5-larda bor, oldilarida yo'q. Xo'p. Hozir sizlarga orqalarini ham ko'rsataman. Mana sizlarga ko'rinishlari. Temir metan 65 talik qozonlari, zapas balon, ichki salon patologlari do'stlar va choklari mana so'raganlarga bemalol kelaverasiz. Motor hadavoylari yaxshimi aka?
Yürüyen 223 bin yürüyen dostlar. Motorları zor. Kayırdaki maşını? Jalaquduq tomonidan dostlar. Ana obunachilar bor Jalaquduqdan. Xudo xolasa kelaverasizlar, ko'raverasizlar. Avtomashina ko'rinishlari va bu tomondan ham holatlari. Stovkari do'stlar, chiqib tushish joylari, tarpetka, ichki salon, patrok qismlar, eshiklarimiz mana chiqib tushish joylari. Hammasi joy-joyida. Balonlarimiz ham ko'rinishlari dostlar. Xo'p, motorlarimiz ham ko'rinlar do'stlar, gidravlikalari bor, spirt gazlari bilan. Mashina oladi ukam deyapti, minada demoqda. To'lka, dokumentlari ham joy-joy ekan. Narxi, puli qancha buni? 5200 variant qachi? 3200 puli bo'lsa do'stlar, variantga beraveramiz, naqdga 5200 kam bor. 15 dedingiz-a buni? Bo'laveradi, bozor qildim aka. 48 gacha berishdi dedi. Nomeringizni aytib qo'ying. 97 272 26 66. Do'stlar, 4800 gacha baho qildi bozor. Atak ustiga qo'ysa, xabarlashamiz demoqda, murojaat qilaverasizlar. Kraska qanaqa? 2 ta kirillo, 2 ta sapochoy. 2009, 2 ta kirillo, 2 ta sapochoyda bor ekan do'stlar, kraska. Balonlari 13. Prostoy bez gidravlik ham aka bu. Yurgani qancha? 202 min yurgan do'stlar. Qayerda mashinasi aka? Motorlari yaxshi. Hada o'karib qarchi. Hamma yo'q joy-joyida do'stlar. Ballonlarimiz ham mana ko'rinishi, holatlari. Avtomashina bu tomondan sarda. Bino nomlar qilingan, chiqib tushish joylari, sizinchi hol, stoykalarimiz do'stlar ko'rishlari mumkin hamda ichlari. Yurgani o'sha aytib o'tgandek 202 min radnoylar, afshipkalar qilingan, koja. Xullas kelaverasizlar. Boy aka, narxi qancha buni? 4500 kami bor. Variantga berasiz. Faqat naqdga. Bozor qildim aka buni. 3600 ga bermadingizmi? Telefon nomeringiz? 94. 060 2333. Bo'laveradi. Do'stlar, murojaat qilib olib ketamiz. Molim bor, qo'ying bor, 2 hafta bir. Men yetmayroq turib deganga beraveramiz. 10 kun atrofida do'stlar kutilaveradi, sharoitga qarab telefon qilaverasiz. Murojaat qilinglar. Qorasidan, qorasidan. Ha aka, necha yil? 9. Kraskasichi? Petno. Petnosi bor xolos do'stlar, qop qorasidan Matiz so'raganlarga 2009. Ana bunaqangi sakka diskalari bilan balonlarini ham ko'ryapsizlar. Voy aka, mato. Hada voy, korobka. Yaxshi. Yaxshi do'stlar. Holatlari yaxshi, gidravlikalar qilingan, antifrizlari bor. Benzin yuradi. Benzin gaz. Benzin gaz, mechkal pultlari bor do'stlar, hamda avtomashina tonirovka qilingan. Ana sargichlarni ham holati. Linonim, sideniya, stoyka, bar akalar. Aha, ana choklari, tangachalari deysizlar. Xullas mashinani oladi, gazini bosib minadi ukam demoqda. Qayerdiki dedingiz aka mashina? Ha? Qayerdiki mashina? Shahardiki. Shaharda mashinasi, qop qorasidan o'rtoqlar. Mana patologlarimiz, eshiklarimiz, tonirovkalar do'stlar qilingan. Hamda avtomashina 65 talik temir gazlari bor do'stlar. O'ng tomondan choklari, bu tomondan ko'rinishi, chap tomondan holat, ichki salon, patolog qismlar. Bo'laveradi akalar, xullas telefon qilib olib ketaverasizlar. Pulichi, aka? Narx qancha? 4600. Kelishaveramiz. 4600 do'stlar, kelishaveramiz. Variantga? Yo'q, bankga beraveramiz. Barterchi? Yo'q, barterga. Do'stlar, bankga beraveramiz, barterga kelisha olmaymiz. Murojaat qilaverasiz. Nomeringiz? 91607 7060. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Xo'p, rahmat. Birodar azizlar, murojaat qilamiz, saloqga chiqib olib ketamiz. Telefon qilinglar. Koreyski Matiz minaman, o'lib ketsin. O'zbekistonligidan zerikdim deganlarga mana do'stlar 2002-yil ishlab chiqarilgan kalpaylari ravon, charm, to'tta balon tonirovkalar qilingan avtomashina qip-qizilidan. Kraskalari qanaqa buni? Polni. Usti. Kaltaylari chaki? Mash tomonidan yengil ichiga o'tmagan. Ranjirovlardan do'stlar, ana sizlarga ko'rinishlari holati. Aka, motorlarimiz hadavoy korobka. Hammasi joyi. Benzinga yuraveradi. Benzin gaz. Boringizga shukr, assalomu alaykum. Rahmat, tinchlik. O'zi nima gap? Bu yollar yaxshi.
Ura, qayerda ko'rdingiz? 6 ay, 6 ay tubizga yurdim-da. Ha, rahmat, rahmat. Qayerda ko'rdingiz? Rossiyadami? Ana do'stlar, ko'ringlar, holatlari ko'rinishlar. Choklari, stoklarining ham holatlari. Ha, ichki salon, ichki xol. Xullas, vatandoshlar kelib, ko'rib, minib, yoqsa olib ketaverasizlar. Ana, aka, narxi qancha buni? 3000 deb. Orqa tomonlari yaxshimi, chokpoklari? 3000 do'stlar, kami bor. Variant chi variant? Bo'ldi aka. Faqat naqdga. Ha endi. Aka bir bitsa kerak 22larga. Yo'q, yo'q, yo'q. 3000 dan o'tib beramiz. Bozor qancha qildi? 2.5. 2.5 yormadingizmi? Nomeringiz. 99006-97-27. Bo'laveradi aka, bozoringiz bo'lsin. Rahmat sizga. Bu nima aka? Qaysi? Nechi yili? 11. 2011. Kraskasi qanaqa? Ha? Brat, kraskasi. Oldi orqalari yaxshimi? Kaltay-paltaylar. Probegi qancha buni? 460 000 yurgan do'stlar. Chiqib tushish joylarimiz, sanasizga ko'rinishlari holati, patolog qismlari, video registrator, orqa kamera, hamma bratchka tayyor. Balonlar lux balon. Bo'laveradi. Adres. Qayerda aka mashina? Quva? Quvaniki. Probegichi? 450 000, 460 000 o'rtoqlar. Xullas, ko'raverasizlar. Motor hadovlari yaxshimi? Mana do'stlar, ballonlarning ko'rinishlari. Motorlarimiz holati, gazlari bor ekan, bez konditsioner, gidravlikasi bor. Avtomashinaning sari ko'rinishi yirik planda. Aka, naq qancha buni narxi? Motor yangi. 4.5 000. 4.5 000. Variantga berasiz. Variant 2000 pulga beraveramiz. Nechaga berasiz? 1 yilgacha beraveramiz. 1 yilgacha do'stlar, 2000 puli borga mana sizlarga Matizcha. Bozor qancha qildi buni? 42 qirq uch qildi, berilmadi. Nomeringiz aka? 90 254 77 72. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Hop. Yana bitta do'stlar Matiz. Boy aka, yili necha? Ha? Kraskachi? Asli bo'lgan 2010-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Ko'ringlar holatlari. Mana motorlarimiz. Motor qanaqa aka? Ishlab chiqarilgan motor korobka zo'r. Gazga ham, benzinga ham yuradi. Hadovlarichi? Hadovlari ham zo'r. Mana do'st. Balon 4 ta balon yangi. 4 ta balon yangi. Sariq bo'lgan, oqqa qaytarib qo'yganmiz. Sariq bo'lgan, oqqa qaytarib qo'yganmiz. Bo'laveradi. Arzasi harchi kerak qilgan boshim. Atak pistolet-mistoletlari yaxshimi aka? Bir tomchi svarka, puvarkasi yo'q. Ha, eshitdinglarmi do'stlar? Bemol bratchka deyapti, teshirtirib olasiz. Choklari deganlarga choklari, balonlarimiz 65 talik temir, choklari, ichki salon. Gapiring, narxi qancha? 4000 kami bor. 4000 akalar kami bor. Variantga bering. Variantga kelishmaymiz, bankga berishimiz mumkin. Bozor qancha qildi buni aka? Hali endi boshlandi. Nomeringiz? 99481-0735. Arzonroq qilib berasiz bizlarga? Albatta. Do'stlar, xullas, arzonroq qilib beraman deyapti. Eshitdinglar, bemalol murojaat qilaverasizlar akalar, kelib ko'rib olib ketaveringlar. Sog' bo'ling akam, bozoringiz bersin. Qo'shpoymi? Ha, sizdanmi aka bu? Bankda puli bor do'stlar, bankni oxirida aytaman. Yili necha aka buni? 2011. Kraskachi? Yo'q, kriloda bor, kapotda bor, eshigida bor. Yurgani? 309. Motor, hadovoy, korobka. 15 kun bo'ldi qilib qo'ygan. Yurishtirishiga javob aka. Hadovoylari zo'r, motor 15 kun bo'ldi qilib qo'yganimizga murojaat qilib olib ketaverasizlar do'stlar. Balonlarimiz sanasizlarga ko'rinishlari linonim qilingan, polik tashlangan, sidinchi xol, bar, tarpetka, tak, bratchka deganlarga mana bankdan. Yangi opsa aka. 2,729,000 dan boshlanib do'stlar, bu yog'i oxir o'sha 1,300,000 bilan 25-yilgacha 17-aprelgacha bankda puli bor. Bratlar, esi cho, telefon qilsanglar, Telegramdan yengil rasmga olib tashlab beradi, muammo emas. Aka, yurishtirishda kamchilik yo'q-a mashinada? Kamchiligi do'stlar, switch provodasi. Endi kamchiligi bor demoqda. 65 talik temir gazlari bor. Qozonlarimiz va tepa tomon holatlari stoykalari. Oo, bankini o'zimiz olaman, qancha? 1700 kami. 1700 dollar do'stlar, kami bor.
Bugün dostlar bana 1700 dolar kam bor. Matiz'i ko'rsatdim bankda pulini borini. Boya Nexia bozorda 1700 kam bor Nexia 2 ni ko'rsatdim aka. Xullas hammasidan bo'lyapti, like'lar bosib qo'yasiz. Aka qancha endi bu? 1000 atrofiga bitaveramiz? Yo'q, buni 1450 ga beraman. Berasiz. Bo'laveradi. Aka telefon nomeringiz? 91lik 491 1518. Bo'ldi, kam sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Do'stlar, tayyor banki bor, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 2012. Hurmatli vatandoshlar, davom etamiz. Keyingisi 2012-yil ishlab chiqarilgan oppoqdan mana bunaqangi best. Kraskasi qanaqa buni, aka? 40% 50% kraskasi bor, radnoylar. Ko'rilar avtomashinaning holati, stokarimiz ham ko'rinishi, sidini chexol, barakalar, tarpetka, maytafon, ichki salon, patolog qismlari va bu tomondan ham ko'rinishi. Choklar, tom qismlarini ham ko'ryapsizlar, eshiklarimiz mana sizlarga. Linonim polik. Xullas, mashinani yurishtirish kamchiliklari yo'q. Aka, yurgani qancha dedingiz? 260 ming motorlar qilib qo'yilgan. 260 ming motorlar qilib qo'ygan. Bir oy ham bo'lgan yo'q. Motor. Mana do'stlar, ko'ringlarchi, holatini avtomashina tomondan choklari. Benzin gaz yuraveradi, aka. Benzin gaz do'stlar yuraveradi va bu tomondan ham chiqib tushish joylari holatlari, ichki salon, patolog qismlari do'stlar, ko'rinishlari yaxshi. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Orqasini aka tortib qo'ying. Narxi qancha buni? 4800. Vatandoshlar, 4800 bratishka kami bor demoqda. Ko'ringlar mana ko'rinishlari. 65 talik gazlari bor orqa tomon, tepa tomon choklari, chap tomon ko'rinishlari. Yaxshi. Xo'p, aka bozor qancha qildi buni? Bozor qilyapti. Variantga berasiz. Barterchi. Bank beriladi do'stlar, murojaat qilib olib ketaverasiz. Nomeringiz? 90 757 2055. Bo'ldi, aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Radnoylar murojaat qilib olib ketamiz. Yana yangisidan do'stlar, 2014. Kraskasi qanaqa buni, aka? Eshiklarida bor 30%. Eshiklarida 30% bor. Balonlarimizni ham ko'ryapsizlar do'stlar. Yurgani 238. Motor hadavoy korobkalari zo'r. Motor hadavoy korobkalari zo'r do'stlar. 238 ming yurgan avtomashina. Mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishlari. Balonlarimiz 13 stalnoy svetda bemalol kelaverasizlar do'stlar. Xo'p, salon mas oldi. Kapotlari deganim. Konditsioneri bor, aka. Motor hadavoylari hamma yo'q joy-joyda. Kamchilik yo'q mashinada. Do'stlar, tomlariga do'r shunka deyapti. Muammosi yo'q. Balonlarimiz avanaslarga, ichki salon chukam deganlarga, stoykalarning ham holatlari, salon qismlari, tarpetka orqa tomon. Yaxshi, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Aka, narxi qancha buni? 4900 kami bor. 4900 kami bor. Variantga, barterga bor. Barter yo'q. Variantga necha puli borga? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz, murojaat qilib olib ketaverasizlar, akalar. Bozor qancha berdi bunga, aka? Hali pul elmadi. Nomeringiz? 278lik. 270 0555. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, murojaat qilaverasizlar, shu bilan maxsus qatordan chiqib ketamiz. Hammasidan ko'rsatdim do'stlar. 2017 dan buyog'i 2002 koreyskigacha ko'rsatdim. Bitta-bitta like'larni bosib qo'yasizlar, aka. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Do'stlar, sotilibdi bu. Shu necha pul bo'libdi, aka? 5. 2006 mi? 2006-yil. Damas do'stlar, hozirgina mana sotilibdi. 2006 5000 dollarga ketib qolgan. Nechi buninglar, aka? Ha? 9. 2009 do'stlar, ko'ringlar, Damas 2 dan boshladi, Andijondamiz, Andijonda. Balonlarimiz do'stlar 12 razmerda, linonimlar qilingan, poligi bor. Avtomashina mana sizlarga chiqib tushish joylari, holat ko'rinishlari do'stlar. Tarpetka, magnetofon, stoyka, shipka, patolog qismlari va mana ko'rayotgan bo'lsanglar holatlari. Yaxshi, akalar, stoykalarimiz ham ukam deganlarga, stoykalari bu tomondan ham holatlari. Voy aka, kraska qanaqa edi? Kraskaga bor. 335 40 ham deyoraydi. Motor, adavoy, korobka. Mosto, ular zo'r motor korobka. Mosto bor ovozi. Do'stlar, mostoda bor ekan dovush. Balonlarimiz ham mana almashtirasizlar. Xo'p, avtomashina 423 ming yurgan do'stlar. Afshipkalari qilib qo'ygan, endi ko'rinishlari, holati.
Qayerdagi mashina bu aka? Qayerdagi? Jala hududida do'stlar mashinasi. Murojaat qilaverasiz. Nech pul deyapsiz buni? 4500 do'stlar kami bor. Orqa tomonlari cho'kam deganlarga, mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari murojaat qilasizlar. Orqa tomondan ko'rinishlari do'stlar, o'ng tomondan stoykalar holati, tepa tomondan ko'rinish chop qismlari, bu tomondan afshipka, patalov qismlari va avtomashina mana sizlarga holati murojaat qilib olib ketaverasizlar. Hop, shumkachalarni qilib qo'ygan akalar. Narx qancha buni? 4500 variantga barterigachi. Faqat naqdga 4.5 kami bor. Bozor qancha qildi buni aka? 39 qildi. Nomeringiz? 33391 61. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Zo bo'ling. Do'stlar, to'lka ukam naqdga deyapti, murojaat qilaverasizlar. 3900 bozor qildi. Berilmay topib ketaverasizlar. Kraskachi. Do'stlar, 100% kraskasi bor ekan. 2000-yil. 100% galoriylar. Bo'laveradi. Lekin 100% emas, atak 100% deb ko'ramiz. 2000-yil ishlab chiqarilgan. Balonlarimiz 13 do'stlar, orqaga parlar tutilgan. Holatlar ko'rinishi. Kaltaklari qanaqa aka? Oldi, orqa, yonbosh. Oldi-orqalari butun. Oldi-orqalari butun, kaltaklari yo'q do'stlar. Mana sizlarga holat ko'rinishi. Motor rasxoti yo'q, mustajin deb ovozi bor. Balonlarimiz ham ko'rinishlari holati. Kichik salonlar do'stlar, sidiniya, chixol, linonim. Afshipkalar qilingan, bu tomondan mana sizlarga stoykalar. Murojaat qilib olib ketsangiz bo'laveradi aka. Patalov qismlari afshipkalar qilingan akalar, yaxshi. Aka, motor hadavoylarichi? Mostida ovoz bor? Ha, chicha ovozi bor. Motor hadavoylari zo'r yo'q do'stlar, mostida jindi ovozi bor. Mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari bemalol murojaat qilib olib ketsanglar bo'ladi. 3.5 ming kami bor. 1.5 ming puli borga bank qilib beramiz. 3500 dollar kami bor do'stlar. 1500 puli borga bank qilib beramiz. Orqa pollari yaxshidir, ha? Hozir ochish imkoni yo'q do'stlar. O'ta go'zal demoqda. Bo'laveradi. Bozor nech pul qilganini ayting buni. 3000 ga deyapti, qo'shilib qoldi sotamiz. Ustiga qo'ysa bitadi. Bitadi. 3000 ga bermaysiz. Bank qilib beringlar deyapti, ha? Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Qo'shib beramiz aka. Xo'p aka, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p. Bo'lsa aka qo'shib beraymi? Necha yil? 2008. Bo'ldi aka, 2008 ekan do'stlar. Eng birinchi o'sha pokoleniyalardan avtomashina, qaymoq rang, balonlarni ko'ryapsizlar. 13 linonim qilingan tarpetka, chixol, stoyka, shipka va mana ko'rinishlari. Yaxshi, motor hadavoylari yaxshimi aka buni? Kraskasi qanaqa? 30% kraskasi bor do'stlar. Qolgan hamma joyi ham yaxshi demoqda. Mosoda ovoz bor? Yo'q, yaxshi. Qayerdagi mashina? Bog'shamoldi. Bog'shamoldi mashinasi do'stlar. Mosoda ovozi yo'q, yaxshi. Akalar hamda balonlarimiz ham mana charm ho va bu tomondan ham ko'rinishlari. Poli chukam deganlarga polini ham ko'rsataman. Qaningchi, kam deganlarga sizlarga holatlari ko'rinishlari, o'ng tomondan stoykalarining ham holatlari, tepa tomondan ko'rinishlari do'stlar, chap tomondan holatlari yaxshi. Pollari ham ko'rinishlari. Keyinchi hol, shubka, patolog. Bu aka qancha narx? 5500 do'stlar, kamini qilib beramiz. Variantga barterga nima dedingiz? Yo'q, naqd pulga. 5000 kami. Naqd pulga. Telefon nomeringiz aka? 90 217 27 99. Bozor qildimi buni? 4.5 qilishyapti. Do'stlar, 4500 qilishyapti, berilmayapti, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Telefon qilaveringlar akalar. Nechi pulga ketdi bu aka? 4.5. Yili nechi edi? 2009. 2009 do'stlar, 4500 ga sotilibdi, qaymoq rang. Kraskasi qanaqa edi aka? 7 metr. Yurgani? Yurgani 460 mingmi? Yaxshimidi yurish turishi? Vaqtim zo'r. Do'stlar, yurishlari hech zo'r edi ekan. 13 razmer balonlari ham bor ekan. Mos karobkalari ham tanaqdi ekan. Xullas, bu sotilib ketibdi. Tak, bunisi do'stlar. 2010. Bitta kapalagida bor, qo'ya joy topqas, ha? Buni nech pul deyapsiz? 5.5 ming. Buni do'stlar 5500 kami bor demoqda, yaqinlashtirib yuramiz. Ammo yo'q tanaq. Ammo yo'q tanaq. Mos ovoz bor, lekin sal pal bor.
Mosta dostlar sal pal ovozi bor. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, stokerimiz holati, afshipkalar patolog qilingan. Xullas, mashinani yurishtirishda kamchiliklari yo'q. Balonlarda lekin ish bor ekan, ancha-muncha balansirovka azal pazvalar qildirish kerak. Xo'p, holati orqa tomon pollar ekan deganlarga mana pol qismlarini ham ko'rinishlari, holatlari, o'ng tomondan ko'rinishlari, bu tomondan holatlari do'stlar. Chap tomondan ko'rinishlari yaxshi. Va choklari mana pollar ekan deganlarga. Xullas, murojaat qilasizlar, buni ham bratchik arzonroq qilib beraman deyapti. Minarmon bo'lsa bo'ldi. Oh, oh, yashang. Nech pul edi bu? 5.5 ming tamam. 4.5 ga beramiz. Yo'q. Ab yeribsiz uni. Yo, bu toza, bunda kraskasi bor. 5 ta paroqda bitami bu? 5 ta paroqda bitadi. Bank desa bankdan qilib beraveraman. Variantchi variant, aka. Do'stlar, varianti yo'q, bankka beramiz, murojaat qilib olib ketaveramiz. Telefon nomeringiz 93250501. 93250501. Telefon qilib olib ketamiz do'stlar, arzongina qilib beraman deyapti, murojaat qilaverasizlar. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, 2005-yil ishlab chiqarilgan keyingi Damas birimiz. Ko'ringlar, to'rtta balon 12 razmerda, avtomashina qaymoq rang. Aka, motorlari qanaqa buni? Qadavoy korobka. Mostda yaxshimi? Zo'rdimiz. Mostda yaxshi, hamma yo'q, tayyor do'stlar. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishlari, stokerning holati, linonomlar qilingan, sidenya chipol. Aha, holatlari xudo xolasi ukam yaxshi demoqda, murojaat qilaverasizlar. Oladi minada aka? Ana aka, ko'rinishlari, holatlari. Qayerdagi mashina? Shahar, Habakanor. Shahar Habakanor orqasida. Yaxshi. Ye, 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 ye. Sigar, sigar dizli ekan. Bu sotilib chekli do'stlar. Hozir so'rayman, qani? Nech pul bo'libdi bu? Yilich aka? 12, 62 mi? 61 ga, 6100 ga 2012-yilki mashina. Baroka ko'pdi do'stlar. Gap yo'q, toza ekan-da. Xullas do'stlar, davom etamiz. Mana biz syomka qilayotgan mashina shu. Yuring endi chiqib keting, ey. Oh, bu chiqib keldi buda. Xo'z ko'ramiz. Pollarini ukam deganlarga, pol qismlari ancha-muncha shpaklovka bor mashinada do'stlar, polibomi. O'ng tomondan asosiy ko'rinishlari, choklari, tepa tomondan holatlari do'stlar. Chap tomondan ham ko'ryapsizlar holatlarini. Chok qismlar, pollari chukam deganlarga, pollari. Xullas, bemol murojaat qilib olib ketsanglar bo'ladi. Mashinani holat ko'rinishlari va yon tomondan ham anasizlarga holat. Aka, bu Mahmudjon. Nech pul deyapsiz buni? 2200 kam. Variantga berasizmi? Banki bor 3500, 12 million bor. 12 million bankda puli bor do'stlar. Uni ham gaplashsak bo'laveradi. Naqdga arzonroq qilib berasiz aka. Telefon nomer 97. Aha. 97. Aha. 1640. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Hurmatli vatandoshlar, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Do'stlar, yili yangisidan ko'rsatayapman, 2019 ekan. Oppoq Damas 2 ko'ringlar. Men keldim, sarra xaridor keldi, shunaqa. Aka, tozami bu? Tanirovka chi qanaqa? Bu sir tanirovkaga ham ruxsati bor, muammo emas. Bu nech foizli shunda aka hoz? 70%. Nech pul? 1 yillik to'lov? 2400 dollar. 200 dollar xullas do'stlar, ruxsatnomasi bor. 1 yilga bu 70% tanirovka. Balonlarni ham ko'rasizlar, holatlari, ko'rinishlari, ichki salon do'stlar, chexol, koja. Magnetofon yurgani 138 ming yurgan do'stlar, afshipkalar qilingan. Mana bunaqangi multibarlar ham sizlarga. Xullas, mana tepalari ham oshkor qilib qo'ygan. Qayerdagi mashina aka? 8500 akalar kami bor ekan. Qayerdagi? Asaga. Asagani mashinasi. 19 138 ming yurgan, toza do'stlar. Tanirovka qilingan. Ha, aka, o'taman hozir. Yarim soat, 1 soat o'taman. Orqalarini ham do'stlar, ana bunaqa eng kolonkachalari ham sizlarga. Ichlarini ham ko'rinish. Aka, varianti nima deymiz? Nech pul bo'lsin boshiga?
Kami dostlar 4000 pulu bo'lsa, variantini ham maslahat qilamiz. Hoji aka, ehtiyot bo'lib turing. Variantini ham maslahat qilamiz, bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Gap yo'q. 4000 bersa, qolgani necha oyga? 6 oyga dostlar, plus minusini o'zlar gaplashasizlar. Nomeringiz 93-li. 919-80-04. Sakkizni pastga bersangiz kerak. Bermaydim. Bo'l, hurmatli do'stlar, gazi bora buni, gazini ham ko'rsatib qo'yay. Balonlari 12 do'stlar, tonirovka ruxsatlari bor. Xullas, kelaverasizlar. 4000 puli borga bratish kelyap. 6 oyga berib yuboraman. Mendan nima ketdi deyapti. Telefon qilib hozirgi nomerga murojaat qilaverasizlar. Olib ketinglar akalar.